Hakiki high-tech kolu, dizaynerski proyekt, içler hem dizaynerski proyekti bitken. Bu kolun özüyle hazı bitti koru, bu kolu otmasıyla bu miydi? Fasad kısmıdan başlayımızı, fasadını koru otken ile deyim, ama maşnaka no odati, cüdü çıroyli kılın yan. Kegin bu da birinci kavatı, fakat maşnaka gışlı, kengi kavatları bu su koru otken ile deyim, başkaca stilde kılın yan. Bir oda kırırış fukadnoy eşigimizi, kırırış fukadnoy darvazamızı, ortada koru otken ile deyim, bu da yaşıl maydan, yaşıl maydanımızı da gazon fontan, bu da bo'lsa o'zini magnolia, katta magnolia ham ekib qo'yilgan. Bu yo tarafda avtomatik darvozamizni uyimizga kiruvishimizni avtomatik. Shunda kirganimizda navesimizdan tegi ikkita mashina qo'ysa bo'ladi. Mana bitta mashina turibdi, buni sal oldiroq surilsa, yana bitta yoniga mashina qo'ysa bo'ladi. Bu yerda tapchan qo'yib, yozda o'tiradigan joy. Endi bu vaqtinchalik to'sib qo'yilgan. Ochib qo'ysanglar ochiq bo'ladi. Lekin hozir kak to'pli garaj bo'lib turibdi. Bu yerda bo'lsa yozgi oshxona, gaz plita, o'choq, qozon, moyka, barbekyu zonalarimizda qilingan. Ya'ni oshnog'anlar bilan mana shu yerda ovqat tayyorlab, bemalol shashliklarni pishirib, yonida o'tirsa bo'ladigan sharoitlar bor. Ichkari tarafdan binomizning ko'rinishi, planirovkani hozir men sizlarga ko'rsatib, tanishtirib o'taman. Bu hovlimizni Shayxontohur tumani Beltepa mahallasida joylashgan. Pastki qavatdan chiqurishimizni, domofonlarimiz o'rnatilgan va xonadonimizga kirganimizda shunday chap qo'limizda bitta katta zalimiz joylashgan. Stol-stol zona ko'rayotganingizdek, bu yoq tarafimizda bo'lsa katta mana shunaqa divanni zona qilingan. Bir yoq tarafimizda mebelni, bu yoq tarafimizda televizorni burchagi ko'rayotganingizdek juda chiroyli va noodatiy chiqqan. Kengligini qaranglar, katta zal qilingan. Bemalol mana shunaqa 20 kishilik stol-stol ham qo'rsanglar bo'ladi. Noodatiy mana shunaqa chiroyli lustralarimiz qo'yilgan va keyingi xonamizda bo'lsa bu ota-onalar uchun mo'ljallangan spanlamizni. Bu spanlamizda bir yoq tarafimizni mana shunaqa iskustvenniy chiroyli yashil maydon qilingan ko'rayotganingizdek, kravatimizni qo'yilgan, bu yoqda bo'lsa o'zini divanni zonasi qilingan. Ya'ni yotoqxonamiz ikkita zona, yotoq va bu yerda divanni burchak. Keyin bu yotoqxonamizni o'zini ichida garderobnisi katta va shunday yonida bo'lsa o'zini sanuzili joylashgan. Shunda ikkinchi qavatga chiqishimiz bilan to'g'rimizda yana bitta yotoqxonamiz, bu obshiy sanuzilimiz va shunda o'ng qo'limizda bo'lsa bitta oshxonamiz joylashgan. Oshxonamizda ko'rayotganingizdek bemalol ovqat tayyorlab, shunda yonida ovqatlanib o'tirish uchun sharoitlarimiz qilingan. Ko'cha tarafga panoramali oynalarimizni qaragan. Hovlini ko'rdinglar, juda chiroyli. Hammamizga albatta hamma yaxshi niyat qilganlarga xuddi shunaqa eng kamida xuddi shunaqa hovlilarda yashash nasib qilsin. Sotilyapti bu xonadonimiz, joyi egalarining telefon raqamlarini videoni opisaniyasida yozib qoldirdik.